Barchaga assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar. Ko'rishingiz mumkin, bizaga ko'rpa набор laridan yetib keldi. Juda ham ko'pchilik so'raganda, kelinlarimizga sarpo bor, ko'rpalaringlarda bormi deb olib kelib qo'ydik va nihoyat mana ko'rishingiz mumkin. Rasmini oxirida ko'rsatamiz. Do'stlar, qadrdonlar, размер i 50 70, ikkita наволочка si bo'ladi. Простыня sini размер i 2 ga 2 30 ga 2,5 bo'ladi. Bitta однотонный bo'ladi. Materiallari ХБ satin и anaqa ko'rpalardan bo'ladi, do'stlar, qadrdonlar. Bu brendi tushirilgan bo'ladi. Brendini qaranglar, mana Dior brendi ostida chiqqan ekan, mana ko'rishingiz mumkin. Ko'rpalarning размер i 2 ga 2.30, juda ham chiroyli. Yorlig'i M brend yorlig'i ostida chiqqan ekan, do'stlar, qadrdonlar. Aldanib qolmasligiga shunaqa дырка lar ham bor. Kimga nechta kerak bo'ladigan bo'lsa, наличие da bor. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Доставка xizmatlarimizdan ishlayapti. Shunaqa chiroyli упаковка da bo'ladi. Narxlari 340 ming so'm qilib beriladi. Agar оптом ga kerak bo'ladigan bo'lsa, yanada kelishtirib chiroyli qilib beramiz. E'tiborlar uchun rahmat. Biz sizlarni yaproq filiallarida kutib qolamiz.